Assalomu alaykum kanal muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan noodatiy usulda karam tugib, galupsi tayyorlaymiz. Marhamat, tomosha qilinglar. Buni uchun birinchi bo'lib karamni olib, yuvib, tozalab, o'rtasini olib tashlaymiz. O'rtasidagi o'zagini. Paytda qozonga suv solib qaynatib qo'yamiz. Shaqirlab qaynab turgan suvga tuz solamiz hamda karamni solamiz. Karamni solib pishirib olamiz. O'zagi olingan tomonni pastga qaratib bir pas pishirib olamiz. Vaqt o'tgandan so'ng karamni ustidagi pishgan barglarini ajratib olamiz. Karamni qolgan qismini ham xuddi shu tarzda pishirib, pishgan barglarini olib, yana pishirib, shu tarzda tayyorlab olamiz. Karamni pishirib olganimizdan so'ng qiymasini tayyorlashga o'tamiz. Buning uchun mol go'shti qiymasini olamiz. Mayda to'g'ralgan piyoz solamiz. Men oldindan to'g'rab tayyorlab qo'yganman. Ko'kat solamiz, mayda to'g'ralgan hamda bitta pomidorni qirg'ichdan o'tkazib solamiz. Va yuvib tozalangan guruch solamiz. 2 osh qoshiq yog' solamiz. Tabga ko'ra tuz solamiz. Yanchilgan zira, kashnich urug'i solamiz. Hamda tabga ko'ra maydalangan qora murch sep olamiz. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Qiyma yumshoqini bo'lishi kerak. Agar qiyma sal qattiqroq bo'lsa, ozgina suv solib yuboramiz. Men 2 osh qoshiqda suv soldim. Mana yumshoqqina qiyma bo'ldi. Qiymasini tayyorlab oldik. Bu yerda karamlar ham biroz sovib oldi. Endi tugishga o'tamiz. Karamni bargini olib, ikkiga bo'lamiz. O'rtasidagi o'zagini olib tashlaymiz. Mana shu tarzda hammasini tayyorlab olamiz. Karamlarni tugish uchun bizaga piyolalar kerak bo'ladi. Piyolalarni tayyorlab olamiz. Har bir piyolaga karamni qo'yib chiqamiz. O'sha tayyorlagan karam bo'lagini qo'yib chiqamiz. Mana endi o'rtasiga qiymasidan solib chiqamiz. Bir osh qoshiq to'la solamiz. Mana endi karam barglarini sekin atrofidan yig'ib turib tugib olamiz. Ekranda ko'rib turganimizdek bajaramiz. Mana shu tarzda karamlarni tugib olamiz. Ostiga ko'rsataman, mana naqa dumaloq bo'lib chiqadi. Mana ovatganda pelani o'g'iramiz, osongina tushib keladi. Hozir esa karamni dimlash uchun kartoshka va sabzini qizartirib olamiz. Qizib turgan yog'ga kartoshkani chiroyli qilib mana bunaqa kesib olganman. Kartoshka bo'laklarini solamiz, mana sabzilarni solamiz. Hammasini ikki taraflama qizartirib olamiz. Bir tomoni qizargandan keyin ikkinchi tomonni o'g'irib qizartirib olamiz. Sabzilar kartoshkaga qaraganda tez qizaradi. Tayyor bo'lgan kartoshka sabzilarini yog'dan silqitib suzib olamiz. Hozir esa tovadagi
Ortiqcha yog'ni olib tashlaymiz, ozgina yog' qoladi. Bizga yana mayda to'g'ralgan piyoz kerak bo'ladi. Mayda to'g'ralgan piyozni yog'da qovurib olamiz. Unga qirg'ichdan o'tkazilgan sabzi solamiz. Sabzini piyoz bilan birgalikda qovurib olamiz. Ushbu masalligimizga yana tomat pastasi yoki tomat sousi solamizmi? Tomat sousidan 2 osh qoshiq soldim. Yaxshilab qovurib olamiz. Tabga ko'ra tuz sepamiz. Mana endi qozon yoki kastrulyaga qovurib olgan masalligimizni solamiz. Boshlanishiga ozgina suv quyib olamiz. Bu paytda olovni past qilib qo'yamiz. Balam bo'lmasin. Chunki karamlarni mana hozir terib bo'lganimizcha o'zi suvi sekin bilqillab qaynab qoladi. Birin-ketin karamlarni terib chiqamiz. Karamlarni terib bo'lganimizdan keyin qizartirib olgan kartoshka hamda sabzilarni terib olamiz. Mana endi yana suv qo'yamiz. Mana bo'yib etdim, tervaguruchi bilqillab qaynab qoladi deb qaynadi. Hozir yana suv quyamiz. Tuz sepamiz. Kartoshka sabzilarini ustiga qopqog'ini yopib 30 minutga dimlab qo'yamiz. 30 minut vaqt o'tdi. Ovqatimiz tayyor bo'ldi. Endi suzib dastaxonga tortsak bo'ladi. Mana azizlar, dastaxonga chiroyli qilib tortamiz. Galupsini qatiq yoki smetana bilan tortsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir mana endi ustidan chiroyli qilib yana mayda to'g'ralgan ko'kat sepib yuboramiz. Bu yana ham xushqor qiladi taomni. Mana bugungi taomimizni odatiy galupsidan farq qilmaydi, faqatgina ozgina tugilishida farq bor. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Karam galupsini mana shu usulda tugib, tayyorlab ko'ringlar. Xayr, salomat bo'linglar.